Assalomu alaykum, Ramazon oyi hammaga muborak bo'lsin. Bugungi iftorlik menyusiga tayyorlayotgan taomlarimiz yarim tali yashil nohatdan sho'rva, turkcha mashxo'rda desagan bo'ladi. Yengilgina salatlardan bodring va rediskali salat, bilinchik xamiridan tayyorlanadigan bilinchikli qopchalar tayyorlaymiz. Birinchi sho'rvasini qilishdan boshlashimiz kerak. Birinchi umsaga yarim tali yashil nohat, bitta kichkina to'ralgan piyoz, ikkita to'ralgan kartoshka, yarim piyola tomat sousi, ikki bo'lak chesnok kerak bo'ladi. Birinchi qiladigan ishimiz qozonni tegiga ozgina yog' solinadi. Qizdirgani qo'yib, qizigandan keyin piyozni solib, tillarang bo'lguncha qovuramiz. Keyin tomat sousi bilan chesnokni solib, yana 1-2 minut qovuriladi. To'ralgan kartoshkani ham solib qovuramiz. Tabga qarab tuz, ziravorlar solinadi. Bitta aralashtirib, muzdek suv qo'shiladi. Qaynatishga qo'yamiz. Qaynagunicha bu yoqda yarim kosa yashil nohatni ivitib qo'yib qo'yamiz. Faqat qaynab chiqqunicha ivitiladi. Mana qaynadi. Endi nohat suvlarini to'kib, sho'rvaga solamiz. Bitta aralashtirib qaynab chiqish kerak. Keyin olovni pasaytirib, past olovda 1,5 soatgacha pishiriladi. Ungacha bilinchikli qopchala taomini tayyorlasak bo'ladi. Buning uchun birinchi bilinchik xamirini pishirib olish kerak. Hozir bu yerda ko'rsatmadim. Kanalda videosi bor, linkini yozib qo'yaman. Nachinkasiga 1 piyola pishirilgan guruch, pishgandan keyin 1 piyola o'lchab olinadi. 100 gram qiyma, bitta mayda to'ralgan piyoz, bitta mayda to'ralgan tuzlangan bodring, yarim piyola qirishdan chiqarilgan sir va qancha tayyorlamoqchi bo'lsangiz, o'shanga qarab bilinchik xamiri kerak bo'ladi. Birinchi qiladigan ishimiz qiymasini pishirib olish bo'ladi. Tovaga ozgina o'simlik yog'i solib, qizigandan keyin piyoz solib qovuramiz. Qizarishi shart emas, yumshaganidan keyin qiymani solib qovuriladi. Tabga qarab tuz ziravorlar solinadi. Olovni pasaytirib, ustini yopib, past olovda 10 minut dimlanadi. Ungacha bu yoqda pishirilgan guruch, tuzlangan bodring va sirni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Bu yoqda pishgan qiymani qo'shib, issiqligida aralashtiramiz. Mana nachinka ham tayyor bo'ldi. Endi bu yoqda bilinchik xamirini pillaga solamiz, mana shunaqa qilib. O'rtasiga nachinka solinadi. Chetlarini chiroyli qilib, bir xilda burma qilib yig'ib olamiz. Keyin ko'k piyoz bilan boylab olamiz. Mana tayyor. Bu yoqda sho'rvamiz ham pishib qoldi. Mana shunaqa ezilib pishgan bo'lishi kerak. Endi uni olib, yaxshilab ezib maydalashimiz kerak bo'ladi. Uni pyure qiladigan bilan essa ham bo'ladi yoki blender bilan. Endi yana gazga qo'yamiz. Qaynash kerak. Olovni pasaytirib, past olovda 15 minut yana qaynatiladi. Ungacha salat tayyorlasak bo'ladi. Yarim oy shaklida to'ralgan rediskani idishga solib, tuz sepiladi ozgina, yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin yarim oy shaklida to'ralgan bodring qo'shamiz. Xohishga ko'ra ko'kat, xohlagan ko'kat ishlatsa bo'ladi. Ozgina limon soki, bunda juda ham mazali chiqadi salat. 1 osh qoshiq o'simlik yog'i. Yaxshilab aralashtiramiz. Mana salat tayyor bo'ldi. Endi taomlarimizni suzib, dasturxonga tortsak bo'ldi. Ramazon oyi hammaga muborak bo'lsin. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.